Akbar soha nima? Akbar soha funksiyada x ning o'rniga qo'yish mumkin bo'lgan sonlar to'plami. Nega 3 soni akbar sohaga kirmaydi? Chunki 3 soni berilgan funksiyadagi kasrning mahrajini nolga aylantirgani uchun akbar sohaga kirmaydi. Ya'ni endi ba'zi o'quvchilar adashadigan joyga keldi. Mana buni katta nol deb ketsadi, buni ham katta nol deb ketsadi. Mana endi diqqat bilan e'tiboringizni qarataman. Katta yoki teng 1, katta yoki teng minus 3, katta yoki teng minus 2 bo'ladigan bo'lsa, hammasidan kattasi x, katta yoki teng 1. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Yangi to'plam ruknidagi 64-chi video darsimizni boshlaymiz. Mavzuimiz funksiyaning aniqlanish sohasi haqida bo'ladi. Birinchi misol. Aniqlanish soha haqida tushunchalarga ega bo'lish uchun biz YouTube tarmog'idagi kanalimizdan videolarni ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. U yerda batafsil berilgan mavzular bor. Bir marta yana ko'rib takrorlab olish imkoniyatingiz bor. Demak, birinchi misolga e'tiboringizni qarataman. Mana shu funksiya aniqlanish sohasini topish kerak. Aniqlanish soha nima? Aniqlanish soha funksiyada x ning o'rniga qo'yish mumkin bo'lgan sonlar to'plami. X ning o'rniga qo'yib bo'lmaydigan sonlarni sohadan chiqarib tashlaydigan bo'lsak, qolgan sonlar bizga aniqlanish sohani bildiradi. Endi bu yerda o'quvchi xatolashadigan joyi bor. Demak, shu qarashimizda x minus 2 mahraj bo'lyapti. Agar teskariga aylantiradigan bo'lsak, x plus 2 ham mahraj bo'lar. U holda, demak, biz x minus 2 0 dan farqli bo'lsin, hamda x plus 2 0 dan farqli bo'lsin deb yozamiz. Bundan demak, x 2 ga teng emas, bundan x minus 2 ga teng emas. Son o'qida mana shu sonlarni chiqarib tashlaydigan bo'lsak, dx bilan belgilanadi aniqlanish soha. Demak, minus cheksizlikdan minus 2 gacha, minus 2 dan 2 gacha, hamda 2 dan cheksizlikgacha qiymatlar berilgan funksiyaning aniqlanish sohasi bo'ladi. Ikkinchi misol. 3 soni berilgan funksiyaning aniqlanish sohasiga kirmasin deyapti. Nega 3 soni aniqlanish sohasiga kirmaydi? Chunki 3 soni berilgan funksiyadagi kasrning mahrajini nolga aylantirgani uchun aniqlanish sohasiga kirmaydi. Ya'ni x o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak, mahraj nolga teng bo'lib ketadi. 3 ning kvadrati minus k ko'paytirilgan 3 plus 6 teng 0. Bundan demak 15 minus 3k teng 0, k teng 5. K teng 5 bo'ladigan bo'lsa, 3 soni berilgan funksiyaning aniqlanish sohasiga kirmaydi. 3-chi misol. Mana shu funksiya aniqlanish sohasiga tegishli butun sonlar yig'inini so'ralyapti. Endi x minus 1 katta yoki teng 0 suratda. X plus 3 katta yoki teng 0. Kvadrat ildizosidagi son nomanfiy bo'lishi kerak. Manfiy emas. Endi ba'zan o'quvchilar adashadigan joyga keldik. Mana buni katta 0 deb ketishadi, buni ham katta 0 deb ketishadi. Tengligini olishga haqqimiz bor. Bizda umumiy mahraj, mahraj ostidagi to'liq ifoda 0 dan farqli bo'lishi kerak. Ya'ni x plus 2 katta yoki teng 0, 6 minus x ham katta yoki teng 0. Nolda farqli bo'lsin. Mana endi soddalashtirishni davom etamiz. Demak, x katta yoki teng 1, x katta yoki teng minus 3, x katta yoki teng minus 2, x kichik yoki teng 6. Endi bunu bu tomonga o'tkazib kvadratga oshiradigan bo'lsak, x plus 2 teng 6 minus x, x teng emas 2 bo'larkan. Mana endi diqqat bilan e'tiboringizni qarataman. Katta yoki teng 1, katta yoki teng minus 3, katta yoki teng minus 2 bo'ladigan bo'lsa, hammasidan kattasi x, katta yoki teng 1. X kichik yoki teng 6, x teng emas 2 bo'ladigan bo'lsa, bizda aniqlanish soha quyidagicha bo'ladi dx. Demak,
birden iki geçe ve ikiden altı geçe. Hani şimdi bana şuradaki bütün sorular soruluyordu. Bir, üç, tur, beş, altı. Bana şu yığındığını topladığım bulsak demek 19 degen netice hasıl buladı. Törüncü bana görünüşü. Şimdi bunu anlatılan sahası soruluyordu. İldiz aslında gifada yazı olamız. Dolar geçe katta 2 teng 0 olamiz. Endi yuqoriga ham pastiga ham -1 ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, tengsizlik belgisi o'zgarmaydi. Bu holda bizda yuqorida makhrajda mana bunday ifodalar hosil bo'ladi. Ana endi kasrga e'tibor bilan qarataman. Suratda diskriminant manfiy bo'lyapti, x kvadrat oldi musbat. Agar diskriminant manfiy, x kvadrat oldi musbat bo'ladigan bo'lsa, har doim musbat bo'ladi yoki x ning ixtiyoriy haqiqiy qiymatida musbat bo'ladi. Endi makhrajiga e'tibor bilan qarataman. Bu ham diskriminant manfiy bo'lyapti, x kvadrat oldidagi son musbat bo'lyapti, bu ham har doim musbat son. Har doim musbat, har doim musbatga bo'ladigan bo'lsak, katta nol shart bajariladi. Ve berilgen tengsizlik x'in ixtiyoriy qiymatida o'rinli bo'ladi. Şimdi bizden soru yaptı. Anklav sohasiga tegishli barcha haqiqiy sonlar yig'indisini topish kerak. Şimdi qiziq joyga keldik. Demek barcha sonlar haqiqiy sonlar yig'indisi her bir berilgen songa qarama-qarshi son bo'lganligi sababli yig'indisi 0 ga teng. Masalan, -1, 1, ildiz osti 2, -ildiz osti 2 barchasi qanoatlantiradigan bo'lsa, berilgan tengsizlikni o'rtadan 0 turibdi. Unga nisbatan simmetrik barcha sonlarning yig'indisi 0 ga teng bo'lganligi uchun haqiqiy yechimlar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Endi 5-chiga e'tibor bilan qarataman. Demak, mana ko'rinishi bu ham aniqlan soha ekan. Berilgan funksiya aniqlan sohasini topishimiz kerak. X kvadrat minus 2x minus 15 katta ikki teng 0 minus x kvadrat plus 2x plus 15 katta ikki teng 0 qilib tengsizliklar sistemasi qilamiz. Demak, yuqoridagi tayyor turibdi. Mayli, hozircha unga tegmaymiz. O'zini yozib olishimiz mumkin. Minus 2 ko'paytirib borsak, minus 1 ga mana bunday bo'ladi. Endi birinchi tengsizlikning javobi. Demak, Wiener teoremasiga ko'ra 5 bilan minus 3 bo'ladigan bo'lsa, minus cheksizlikdan minus 3 gacha va 5 dan cheksizlikgacha bo'ladi. Pastidagini yechimlari demak. Şimdi bunu hem geçimleri Wiener teoremasi göre minus 3 bilen 5 bol yaptı. Aralığı boladı o halde bu yerde. Minus 3 bilen 5 boladı. Şimdi iki kelesini kesiştirdiğim bulsak itibar verilir. Minus 3 ve 5 bar cevaptı. Cevap bana bunda boladı. Minus 3 ve 5'ten ibaret iki elementli toplam verilgen tengsizlikning aniqlanış sohası boladı. Altıncı. Mana ko'rinishi funksiya aniqlanish sohasi ekan bu ham. Yozamiz. Umumiy holda x kvadrat minus 5x plus 6 taqsim x kvadrat minus 5x plus 6 katta ikki teng 0 deydigan bo'lsak. Endi makhraj har doim nomanfiy son, lekin makhrajda turganligi uchun 0 dan farqli bo'lishi kerak. Demak, bu holda x kvadrat minus 5x plus 6 katta ikki teng 0. Lekin x kvadrat minus 5x plus 6 0'dan farklı bo'lsin deydigan bo'lsak, har ikkalasidan x kvadrat minus 5x plus 6 katta 0 ga ega bo'lamiz. Chunki tengligini mana bu orqali yo'q qilamiz. Bu holda bizda aniqlanish soha. Demek 2 bilan 3 bo'ladigan bo'lsa, minus 8likdan
2 geçe ve 3'ten 8'liğine geçe bölgen körüşte bulalım. 7. misal. Benim de itibariyle dikkat edilen bu halkan sağa karatamız fonksiyonu. X kvadrat plus x minus 6 logarifm kvadrat x kette 2 teyin 0. Burada bunu yıkılamız. Ana kvadrat bölgeni için kvadrat bölgeni için bu her daim nomen fizyon kette 2 teyin 0. Bunu taşıp geçeceğimiz mümkün. Fakat bana bunu yanıklan sağa veriyoruz birinciden. Hareyler. X kvadrat plus x minus 6 kette 2 teyin 0. Buna bugün x ke x ketten 0. Endi bitta kızık joyiga keldik. Mana bu 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa o'zi. Uni alohida olamiz yechimga. Bu 0 ga aylanib ketadi ildiz osti, kvadrat ildiz osti, ya'ni logarifm x 0 ga teng bo'lsin alohida olamiz bu. Bundan x 10 0-chi darajasi 1 ga teng bo'ladigan qiymat. Endi qan nima bo'lishda qat'i nazar logarifm kvadrat 1 0 ga teng bo'lib 0 ga aylanib ketadi. Agar mana 1 degan yechim buni ichida bo'lmaydigan bo'lsa alohida olamiz. Agar buni ichida bo'ladigan bo'lsa bu holda yechimni alohidalashimiz shart emas. Demak tepadagini yechimlari Vier teoremasiga ko'ra -3 bilan 2 bo'ladigan bo'lsa u holda minus chekislikdan -3 gacha va 2 dan chekislikgacha bo'lyapti. X katta 0. Har ikkalasini kesishtiradigan bo'lsak, e'tibor beringlar. Har ikkalasini kesishtiradigan bo'lsak, 2 dan chekislikgacha bo'ladi. Demak, aniqlangan soha tarkibida x teng 1 yo'q bo'lganligi uchun dx 2 dan chekislikgacha va 1 ni alohida yechim sifatida olamiz. Bu yerda endi qanoatlantiradigan eng kichik natural son so'ralishi mumkin. Bu yerda endi javobni o'zi so'ralgan. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, demak, adashib ketmasligimiz uchun mana shunga ham e'tibor berish kerak. Yana bir marta eslataman. Ko'paytma bo'ladigan bo'lsa shunaqa. Ko'paytmali tengsizliklar bo'ladigan bo'lsa, mana shu 0 ga aylantiradigan qiymatga e'tibor berish kerak. Agar mana bu yerda tenglik bo'lmaydigan bo'lsa, u holda 0 ga aylantiradigan qiymatni yechimdan chiqarib tashlashimiz kerak. Agar tenglik bo'ladigan bo'lsa, u holda yechimning tarkibida bo'lmaydigan bo'lsa ham, uni tenglik hisobiga aniqlan sohasiga zid bo'lmasa albatta bu 0 ga aylantiradigan qiymatni alohida yechimga olishimiz kerak bo'ladi. 8-chi yozamiz. Aniqlan soha topamiz. X kvadrat minus 3x plus 4. Mahrajda 2x minus x kvadrat minus 1. Katta yoki teng 0. Suratning diskriminanti 0 dan kichik. Oldingi misollarimizda ham ko'rganmiz. Bunga o'xshagandi. Har doim nisbat bo'ladi. Endi mahrajga nisbatan shartni qo'llaymiz. 2x minus x kvadrat minus 1 katta 0. Minus 1 ga ko'paytirib yuborsak x kvadrat minus 2x plus 1 kichik 0. Mana. Endi bu x minus 1 kaos kvadrat kichik 0. Demak bu hech qachon 0 dan kichik bo'lmaydi. Kattaga teng 0 bo'ladi. Shuning uchun aniqlan sohasi demak buni bo'sh to'plamdan iborat bo'ladi. 9-chi misol. Bir nechta funksiya berilgan, aniqlan sohalarni aniqlab olib, qaysi bir xil bo'ladi deyapti. Demak, 9-chi y1-chi funksiya. Mana shu 4-ta funksiya berilgan. Birinchisi aniqlan sohasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu kvadrat bo'lyapti. Mana bir katta 0 bo'lish kerak, kvadrat bo'lyapti. Faqat 0 ga teng qiymatda ma'noga ega emas, ya'ni x 0 dan farqli bo'lsa bo'ldi. Boshqa ixtiyoriy qiymatda bajariladi. Endi mana bu yerga qaranglar. Mana bu yerda turibdi, mana darajasi oldiga tushgan. Lekin buning uchun x katta 0 shart bo'lish kerak. Bu yerda x ixtiyoriy qiymatda bajariladi. Aniqlan sohasi x o'rniga ixtiyoriy haqiqiy son qo'yishimiz mumkin. Mana bu yerda x katta yoki teng 0 shart bajarilishi kerak. Bu x ga aylanib qolmaydi. Bunday bo'ladi. Endi shu yerda agar kvadrat ichkarida bo'ladigan bo'lsa, u holda u x ixtiyoriy qiymatida bajariladi. Demak, qaysining aniqlan sohasi bir xil deyilyapti? Hech qaysining aniqlan sohasi bir xil emas. 10-chi. Faqat musbat sonlarda aniqlangan funksiyani ko'rsating deyapti.
Demek birincisi. Minus x. Kette yaki teng 0. X küçük yaki teng 0. Minus x 2 0 aralığı da harklangan. İkincisi. Tenglik bulmaydı. Mahraş durgan için 0 x'likte anıklangan. Üçüncüsü. 0 x'likte anıklangan. Lekin 0 ham cevapka kiradı. Non-manfi sonuçlar anıklangan. Törüncüsü diskriminant 0'dan kişi bol yaptı. X'nin ihtiyari hakiki kıymeti de anıklangan. Demek fakat müspet sorularda anıklangan boladigan bolsa bizde bu yeçim boladı. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Aziz yoshlar, YouTube tarmog'ida tashkil qilingan Matematika Repetitor kanali sizga 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan mavzular, DTM tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi. Bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi Murodjon Xo'janiyozovdan saboq oling.